Man бля буду, man haliyam beri ishonmayapman. Yana o'sha odam, yana o'sha odam, yana Bexa, yana o'sha. Короче, Bexa taklif qildi. Menga taklif qildi. Esingizda bor bo'lsa, biza bitta qiz bilan gaplashgan paytimizda, 10 kun oldin bitta streamda, короче, Bexa aytdi, Bexa aytdi, aka dedi, брат, uy хуйня dedi. То есть, agar желание ngiz bor bo'lsa dedi, просто menga ayting dedi. Shuna kvartira topaman dedi. Nima qilsangiz qiling, xohlasangiz yashang bir oymi, oldi bir ikki, xohlasa 2 yil yashang dedi. Но, man endi unaqa narsa yo'q hali anaqa. Короче, hozir ko'rsataman. Assalomu alaykum, брат, как ты? Xo'p. Eshik kirib keldingiz. Этот, я не знаю, nima bu? To'g'rida спальня. Xo'p. Спальня, mana shu спальня ni ham bunaqasini tanlaganimni sababi kunduz uxlaysiz-ku. Kunduzi mana bu yerda haligi ko'chaga qaragan oynasi yo'q, tam qorong'u turadi. Так. Kunduz uxlaysiz-ku. Kunduzi mana bu yerda haligi ko'chaga qaragan oynasi yo'q, tam qorong'u turadi. Maza qilib uxlaysiz, брат. Shkaf, shkaf. Chiqqandan keyin mana Ha, bunga qaranglar. Atmosfera, бля. Mana shu yerga bitta stol olib olsangiz, kompyuteringizni qo'yasiz, там телек. Xo'p, кухня. Mana bu санузел, панузел. Hammasi законный, идеальный.